Zor uchun pul topay deb boshini qashlab, er ketsa uzoq yurtga uyini tashlab, biroy o'tmay ayshu ishratni boshlab, sadoqatni unutgan ayrim ayollar. Bir bechora olib bergan sotga qo'ynida, ko'ngil qushlari yotar birov qo'ynida, shaytonni xiyonat degan o'yinida zavqlanib o'ynagan ayrim ayollar. Telefonda tonggacha suhbatlar qursa, to'g'ri gapni atayin qing'irga bo'lsa, qaysi erkak yo'q derdi suzilib tursa, sharm hayo bilmagan ayrim ayollar. El ishlasa olisda sovuqda qotib, bola chaqam deb hatto terlarga botib, ayol yursa berda tanasin sotib, oxiratni unutgan ayrim ayollar. Sherlarim kimgadir yoqsa yoqmasa, oldindan uzurim so'ray tavakkal, so'nggi pishaymon kech bo'lgan mahal, Allohdan uzr so'rang ayollar, Allohdan uzr so'rang ayollar.